Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, obunachilar, xudo xolosa kela sizlar bilan saharlabdan hurmatli yurtdoshlar, Farg'ona viloyati Qo'qon moshli bozori ko'rishtiribmiz. Akaolar, bugun sizlarga talabga binoman, uka Andijonda olavermasdan, Namanganda olavermasdan, Toshkent Sergeli olavermasdan uka Qo'qon moshli bozoriga ham borib turgan degan akalardagilar gaplarni yopib olgan holatda do'stlar, bugun sizlarga Farg'ona, Qo'qon aka, Qo'qon shahar Qo'qon moshli bozoriga sizlarga suyunganda qilganiga egaman. Hurmatli yurtdoshlar, bugun sizlarga Qo'qondan Nexia 1 Nexia'larni olib beraman. Iloj bo'lsa arzonlardan boshlaymiz. Orqada turgan agar Nexia'ni egasi aytib o'tayapti-ku, arzonroq qilib beraman, faqat puli naqd pul bo'lsa, nasib berasiz bermaysizmi unga Nexia'ga? Gaplashamiz. Gaplashaveramiz. Akalar, naqd pulga ham arzonroq qilib berishadi, Nexia'ga ham savdosi bor. Do'stlar, qani boshlab olyapman. Bizdan like bosib qo'yishingizdan chiqmasin, podpiska ham bosib qo'yinglar. 200 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'q agar 5 mingta 6 ming obunachi yetishmayan xolos. Sizlardan zo'r qilib podpiskani qilib berish, ukinglardan yash qilib akadan mashhur Qo'qon moshli bozoridan videolarni olib berish. Tayyor bankda qarz bor, Nexia'larni ham ko'rib qo'yganman, ana shularni ham olib beraman. Naqd pulga Nexia'ga savdosi bor, Nexia'larni syomkasini qilib beraman. Akalar, Nexia'lar bugun juda ham ko'p moshli bozorda bosilib ketgan. Aynan dehqonlar turib savdo qiladigan agar qatorda turibman, ya'ni Nexia 2 Nexia bilan qatorda. Qani boshlab olyapman. Yil nechi bundan keyin? 2008. 2008 motorni qilib qo'ymoq degansizmi? Bu reklama emas, sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Sons motor. Motor somiz. Agar 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 bo'lyapti bunisi. Sons motor, mashina rasodlari yo'q, rullari gidravliki hamma yo'g'i rabnoy o'ziniki. Yil 2008. Aka, ustidi qanaqa bunda? O'ziniki rabnoy. O'ziniki, klassikasi? Ustilarda, ustilarda birinchi. Xo'p, mana polni kapotasi ko'rinishlari, rollari gidravlik, motor qilingan. Kapotlarda kraskasi bor deyapsiz? Kapotda, yonboshlarda mashinamizda kraskasi bor ekan. Suvlari butun, to'rtta olonlar holati yaxshi bir xilda. Tayyorlovga laq qo'yishgan. Qo'qon mashinasimi bu? Qo'qon shahrining mashinasi bo'lyapti. Mashinamiz prostoysidan. Linonim bor, polik bor, sinna chixol hammasi joy-joyda. Yaxshi. Hamma yo'qlar o'ziniki rabnoy holatda. Rasodlari yo'q deyshyapti. Eshilarda shunga qilib qo'yishgan. Xo'p, bozorga aytib o'tayotganda akamiz, hozir narxini so'rayman. Bitta bosib qo'yasizmi bu aka orqa? Xo'p, buni zapaska bo'lmay, kuruch pulish hamma yo'g'i bor, ha? Gap yo'q. Hamma yo'g'i joy-joyda. 100talik gazi bor. Yong'in xavfsizligi kamerasi tushidan qo'yib qo'yishgan ekan, zapaska bo'lmay, kuruch joy-joyda. Tushunarli. Xo'p. Aka, buni sotishga nech pul deymiz endi? Boyaga kelibdi, savdo qilib qo'yaylik buni, chep. Nech pul deymiz sotishga? Aka, 3800 deyapmiz. Akalar, Zavadskiy Nexia 2. 3800 dollar moshna bozorga qo'yishgan narxi. Zavadskiy Nexia 2. Zavadskiyning o'ziniki. Aka, 3800 dan kam bormi? Tushib beramiz. Qancha qilib beramiz aka, obunachilar uchun? Aka, kelishaveramiz. Yengilroq qilib. Tushib beramiz. Tushib beramiz. Variant bank? Kelishaver, kelishaver. Kelishaver, kelishaver. Qancha pul borga qilib berasiz variant? Riyami, men pul bor telefon qilarsizmi? Qilarsiz. Akalar, 1000 dollar puli bo'lar ekanlar, bemalol telefon qilsalar ekan, variantga Nexia'ga savdo qilib berishyapti. 3800 qo'yishgani, bermaganingiz qanchadagi? 3300 ga naqd pulga sotishmagan ekan, ozgina qo'shganiga berish ekan. Akalar, 3300 ga berishmayapti. Xo'p, nechoga beryapsiz? 1000 puli borga? Shuni bankga beraman. Bankga berasiz. Variantga bermaysizmi? Nomiga o'tkazib beraman, bank to'lab beradi. 1000 pul borga nomlarga. Bankga to'lab beraman. O'tkazib beraman. Bank arzon to'laydi mashina pul ustida. Gap yo'q, nomingizni aytib qo'ying. 95 106 02 25. 106 02 25 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, ana sizlarga Nexia 2 ni o'zidan sotmaganini ham aytib qo'ydim. 3300 naqdiga bermapti bugun mashina bozorida. Charchamang aka. Sizdan boyaki mashina qo'shib ketaveraymi buni? Shart emas. Narxini bilib kelsam-chi buni, amak? Ko'rishamiz. Narx qanchagimiz? 3000. Yilichi 2001. Ma'lumot o'rni bilib qo'ysa 2001 da 3500 dollar deyshyapti, kamini qilib berishyapti. Nexia stalnoy svetda. Aka, qo'shib ketaveraymi buni? Hali yuz aka. Shart emas. Narxini bilib keting unda aka mashinangiz. 3200 deyapti. Yilichi 99. 99da 3200 deyshyapti. Ma'lumot o'rni bilib qo'yasizlar, telefon nomer qo'yishmadi. Xo'p, Nexia 2 larda. Qo'shib ketaveraymi amaki buni? YouTube ga. Qo'yib ketishdimi?
Har xil bilib ketsang, lekin bizda bosh ekanlar. Bosh ekanlar? Ha, bizda boshqa joy bosh ekanlar. Necha yil buni? 13 yil. 2013 Nexus 2. Qaytdingizmi aka? Sog' bo'lasiz. 2013 stalnoy svetda Sons motor bo'lyapti aka, sizlarga Nexus 2 mana ko'rib qo'yasizlar, bu yaxshisidan bo'ladiganga o'xshayapti. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskalari toza. Toza mashina. Qayerdiki bu? Farg'ona shahar. Farg'ona shahar toza mashina, gazlari 100 talik, temir metan shundaymi? Temir metan, rollari gidravlik, akkumulyatorlari Delco, yangi holatda. 2013-yil ishlab chiqargan Nexus 2. Balonlarimiz yangi holatda, to'ttasi bir xil. Tayyorlovchilari bor ekan mashinani, shunkalar qilinmagan. Hamda probegimiz qancha edi? Probegi 270. 270 ming bosib o'tgan masofasi bor. Dehqonchilik bu. Gap yo'q, mana sizlarga. Toza dehqondan shunga qilib beryapman. Aytdim-ku, dehqonlar ko'p turadigan joyni olyapman-da sizlarga boshida. Prostoy gidravlika. Hamda lilonim bor, polik bor, sizga qo'l joy-joyida. Mana sizlarga polni salonlar. Hadavoy, motor, korobka. Olali minadi. Rasot yo'q, hamma yo'g'i joy-joyida. Aytyapti, jiyan mashinani olishadi, minishadi obunachilar deb aytib o'tyapti. Boshqa turaman akaning mashinasi. Zapaski balon bor, kulishlar joy-joyida, pollari yaxshi, ustali gaz. Nech pul deymiz endi amaki buni sotishga? 5800. 5800 kamini qilib berishyapti. 5800 dollar kami bor. Qancha bermaysiz qo'lni qisgani so'ramasa? 5200. 5200 ga bermaysiz. Variant bank. 3000 puli bor ekan, qolgan bank qilamiz. 3 pul bor ekan, qolgan bank. Nomerni aytib qo'ying. Nomerni aytib qo'ying, bularga. 99 li. 047 5768 5768 lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamayman, aks holda o'z bersin. Xo'p. Qo'shamiz. Egasi yo'q ekan buni. Sizlardan emasmi aka mashina? Egasi yo'q. Narxini bilib ketsam bo'ladimi aka buni? Yo'q egasi. Akalar ketib qopti, lekin egasi yo'q. Sizlar ramaki mashina qo'shib ketaveringmi tupga? Assalomu alaykum. Necha yil? 10. Akalar egalari keldi buni. 2016 Dons motor bo'lyapti. Endi qo'shamiz mana ma'lumotlar. Stalnoy kraskasi bormi yo'q aka buni? Tomdan pasti kraskasi. Asistmi? Tomdan pasti polni asistib qo'yishgan ekan. Yaxshi Dons motor rollari gidravligi. Gaz 100 talik. 100 talik temir metan gaz mashinamiz. Mana sizlarga. Qayerda boshlasa aka bu? Ishtonni mashinasi. Balonlarimiz holati yaxshi o'rtacha. Tayinib kelib qo'yish kerak ekan. Shumkasi ham bor ekan-a buni. Shumkalari ham joy-joyida. Pul tushunikimi? Pultigacha bor mana. Eshiklar lyuks holatda. Polik lyonimiz necha qo'l? Barchasi joy-joyida. Dehqonchilik bu. Gap. Probeg qancha? Toza dehqondan 700 ming atrofida mashinamizni probegi bor ekan. To'rt teshiklari shumka qilib qo'yishgan. 2008-midi? 2010-idi. 700 ming atrof probegi bor. Orqadan bitta bosib qo'yasizmi aka buni? Ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Ko'rib qo'yasizlar. Yaxshi, o'zlari nomlarida mashina. 100 talik gazi bu yoqda, hamda zapaska balonlari ham bor. Pollari ham polni shumka ekanda buni, atroflari shumka ekan. Zapaska balonlari joy-joyida. Yaxshi. Nech pul deymiz endi aka ham buni sotishga? 2000 ham bor. 4 kamini qilib beryapsiz. Qanchangni bermaydi sir bo'lmasa. Naqdiga. Akalar, 4000 dollar kamini qilib berishyapti, 3600 ga sotmabdi mashina bozorida akamiz. Variant bank. Bank qilib beraman. Bank qilib berasiz. Qancha pul borga chiqarib berasiz bank qilib aka? Kelishamiz aka. 1.5 pul borga chiqarmang bo'la bu. Qolgani bankda olib. 2000 ga chiqadi. 2000 pul borga chiqadi. Yordam berasizmi birgalikda? Aka qola yordam berishyapti 2000 pul borga bank orqali savdosi bor nasiyaga. Variant yo'q o'zaro kelishuvga. Naqasi yo'q. Nomerni aytib qo'y aka. 91 lik. 105. 105. 45. 45. 11. 11 telefon raqamlariga telefon qildiraman. Bilmaganim qancha dedingiz naqdiga? 3600 ga berishmagan ekan. Charchamay aka. Xo'p, qani endi yuramiz. Nexialardan egalaridan qo'shtirganlardan so'raymiz. Aka buni qo'shmadikmi? Yo'q. Qo'shib bersiz bilan shart emasmi yo? Yo'q, shart emas aka. Nechiga o'zingiz narxini bilib keting? Narx 4 deyapsiz. Yilichi. 2005 ni 4000 deyshapti, ma'lumot o'rnida bilib qo'yasizlar. Charchamang, savdoingiz bersin. Mana sizlarga Nexus 1, Nexus 2 stalnoy qizil xilidan bor. Libo'yni so'raymiz. Egasi bormi ekan bularda? Assalomu alaykum. Qo'shsak bo'lamaki unimi? Necha yili?
Aka Alius. Alius zerikishdan emitus. 2005 bu. Hazirga qip qizilidan bardoy svetdan to'g'rirog'i. Bu yerga kelib kamyob svet, kam ushatamiz bozorda. 2005 ekan yili. Kelasganmi deb yo'q aka menga? Kapotni betida bog'lasak, kapotni betida bor hamda ikkala kalinkasida bor mashina. Orqa tomonda. Yaxshi. Xo'p. Qadavoy, motor, korobka. Zo'r aka. Probegi bormi aka buni? 258 ming. 258 ming probegi bor. O'zinikimi? O'ziniki aka. Gapi yo'q, akalar 258 ming probegi bor. Roli gidravlik ekan-a? Gidravlik bor aka. Rollari gidravlik. Metangasi bor 100 talik. Qayerda mashinasi bu? Angliya aka, chetda bitadi aka. 2005 yil Angliyadan olib kelishibdi. Sidirlar o'ziniki. O'ziniki aka. Sidirlar o'ziniki. Gapi yo'q, faralari hech o'ziniki. Balonlarni yangi qo'yib qo'yibsiz lekin. Gapi yo'q. Bunga ruxsat bormi yo'q? Bor aka ruxsat. Necha qol? Aka hovlar mashina polni tayyorlovga qilib qo'yishgan 2 oy ruxsati bor mashinani tayyorlovkalariga 2 oy 4 ta balonlari yangi holatda. Ana salonlar. Sidinga chixol, poliklari joy-joyida. Ana salonlar yaxshi, endi akkuratni holatda tayyorlab qo'yishgan, chiroy qilishib, chistik qilishib. Orqam bitta osib qo'yasizmi buni? Ha. Rasodlar yo'q deyapsiz aka. Dokument. Dokument Qo'qonda bitadi ish. Ochil. 100 tali gazi. Yo, yaxshi pollar. Yaxshi holatda. Ko'rib ko'rasiz, 100 tali termometan gaz baloni bor. Xo'p, to'g'ri ishtgan bo'lsam 4500 dollar bozorga qo'yganmiz. Kamini qilib beryapsiz. Aka, endi achkangi sotishmi albatta kami bor. Variant bank kelishamiz. Kelishamiz. Variant nima? Bank mayk bermaydi. Qo'lni qisgani qancha qildi? Bermaganingiz. 3900 qilyapti aka. 3900 qilib bermaysiz. Akalar, nagile bugun, naqd oluvchi bugun qildimmi shu naqd pul bilan? Ana yerda turibdi. 3900 bugun qildi, bermadingiz. Akalar, mana 3900 qilishgan ekan, bermapti. Anochi, endi bank emas, variant beraman deyapsiz? Bank beraveramiz, variant bermaymiz aka. Ha, variant yo'q, banki bor. Bir ikki bayli kutaveramiz. Qancha bo'lsa cho'ntakda bankni bersizga? 2000 aka. 2000 dollarga chiqarib berasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99lik. 870. 870. 0590. 0590 lik raqamlarga telefon qilinaveradi. Gapingizga savdoz bersa. Narigini egasi yo'q ekan? Boqmi? Ha. Necha yili? Buniki ham bor. Mana shampanni ham. Shampanni ham qo'shib ketaveramizmi? 2013 bu. Motor so'nsin bu? Gibrid. So'ns gibrid bo'lyapti akalar. Kraskasi bormi yo'm? Oldi qanotda, kapotda kraskasi bor ekan. Ana sizlarga. Probegimiz qancha bunda? 2400 ming bosib o'tgan masofasi bor. Balonlarimiz yangi holda, to'rttasi bir xil. Tayyorlanar joy-joyida. Shunga polni shunga 4 teshigi. 4 teshigi shunga. Lyuks eshiklarimiz polik sinchun hammasi joy-joyida. Probegi qancha edi? Qancha edi? 240 ming, 240 ming probegi bor edi. Mana. Kapotda, krilosda, ikkita qanotda kraskasi bor. Qoyoncha toza. O'zlari nomlarida mashina, dokumentlarga javob. Qayer Qo'qonda mashinasimi bu? 3 ko'prikda mashinasi. Bitta ochsa ochib qo'ying aka, ochilsa. Ochildi. O'zlari nomlarida zapaska balon, diskka kulishlari joy-joyida, pollari ham chippa chiroyli. 13 deganmidingiz? 2013. 2013 deganda, yaxshi. Xo'p, 100 tali gazi ham bor mashinamizni temir beta. Yaxshi, nechta bo'lsin, nega buni sotishga? 4700 deb beradi. 4700 kamini qilib beryapsiz. 4700 dollar naqd pulga kamini qilib berishyapti. Aloqaga bemalol chiqib olasizlar. Variantchi bankcha aka bunga. Qilib berasiz. Qancha bo'lsa siz cho'ntagida bank qilgani? 3000 atrofida. 3000 atrofida chiqishaveradi. Qancha bermadingiz buni bunga? Sotmaganingiz. Bunga aka buni 4100 qilishdi aka. 4100 chiqdir naqdiga berishmadi. Nomeringiz bitta aytib qo'ying aka shunga. 97. 97lik. 959. 0500. 0504 telefon raqamlariga bemalol. 0 5 00 00 telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga ma'lumotlarni shu mashinaga oldik. Endi uzoqdan bo'lguncha sal eshitilmay qoldi aka nomeringiz. Charchamang, savdoz bersin. Buni ham olib ketaveraman, buni ham. Necha yil buni yili? 2009. Kraskasi bormi aka, bu shampasi? Kraskasi aka, oldi qanotda bir qart joyda kraska, qolgan joylar toza. Qolgan joy toza. Qayerda mashinasi bu? Angliya aka. Angliyadan olib kelishibdi. 2009. Mashina pashi toza, lekin bitta mana shu qanotda bir qarich nimasi kraskasi bor deyishyapti. Do'zda. Pastidami? Do'zda. Mana shu do'zda bor ekan kraskasi. To'rtta balonlar yangi holatda. Angliyadan olib kelishgan mashina. Motor qanaqa aka bunda? Gibrid. So'ns gibrid.
Motor rasxodi yo'q aka, mana o'ylay yaxshi. Ya Alloh, men sons gibrid motorlarga javob deyapti. Rasxodlari yo'q, rollari gidravlika. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Sizlar ichilmaganmi? Yo'q, yo'q. Ichilmagan. Gap yo'q. Xo'p. Tayyorlar bor ekan mashinani. Shunga qilinmagan. Probeg qancha edi? 382 000. Mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Rasxodlarligida bu nech bo'ldingiz aka? Sotish. 1.5 mingdan tushib berildi. 4500 ga aniq beryapsiz. Variant bank. Variant yo'q, aka, bank qilib berishsa beraveraman. Obunachilik hamini qilib berasiz, aka, aytilgan summadan 4.5 mingdan kamini qilib berasiz. Qancha bermaydi siromasa? Aka, endi olib chiqdim. Endi olib chiqdim. Hali har bir ko'rgani yo'q. Qancha bo'lsa cho'ntaydi nasiyaga? Yo, nasiya emas. Bankka. Bank endi 1000 pul borga chiqaman bank qilsangiz. Chiqmaydimi yo'q? Chiqmaydi. 1.5 gacha. 1.5 2000 ga chiqarsak bo'ladi. 30 million bersa kerak edi. 30 million bersa kerak. Aka, bola, bir 2000 dollar atrofida bank qilib olishlar mumkin ekan. Yordam berasiz birgalikda. Nomlarga o'tkazib berasiz mashinani, to'g'rimi? Birgalikda yurib-yurib. Xijolat aka. Yaxshi, nomlarga o'tadi mashina aka. Nomeringizni aytib bering. 97-lik. 596. 93-43 deb raqamlariga telefon qilinglar. Charchagan savdo o'z bersin aka. Xo'p, akalar, sizlarga ma'lumotni qo'shib ketdik. 2009 Nexia 2. Shampanski svetda bo'ldi. Endi yana yuramiz. Teparoqqa qara. Oldi-ku? Bu nima, necha mingli? 2009. Kraskachi bunda? 40% bor ekan. 40%. 2009 40% kraskasi bor ekan. Ha, bu Bardoyni oldidagini olgandik-a. Ha, buni olmadik ekan. 2009. Ha, 1.6 bu. Gapi. Qayerdan top kelsak-a bu mashinani? Qo'qon shahrida mashinasi bo'lyapti. 1.6 motor, rollari gidravlik ekan buni. 2009 ha? Kraskachi bunda aka? Kraskasi probeg? 40% kraska, 700 ming probegi bor atrofida. Probeg ko'proq ekan buni. Binoning bor sinchi qo'llari joy-joyida. Qo'qon shahrida mashinasi bo'lyapti. Aka, hadavoy korobka motor qoladi minadi. Rasxodlari yo'q, olinadi, minnadi. Xo'p, tushunarli. Maronlari ham yaxshi ekan buni. Orqa tomonlari. Mana. Kapasga bo'lmay yo'q ekan, 100 tallik narsalari bor buni. Nech pul deyapsiz aka buni? Sizni qo'yiga 4100 beradi. Nech pul? 4100 dollar kamini qilib berishyapti. Nasiyachi? Kelishamiz. Kelishaveramiz. Nasiyaga savdosi bor. Nomeringizni aytib bering aka. 97-lik. 97-lik. 959 0500 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang aka, savol bersa. Aka, hozir Nexia olaylik, Matiz'ga kelamiz ha. Nexia'lardan davom etyapmiz. Egasi bormi-ekan, unimi, bunimi amak? Egasini sotilyapti. Sotilyaptim. Sizdan emasmi bunisi? Yo'q, bizdan. Qo'shib bersak bo'ladimi buni? Yo'q. Shart emas. Narxini bilib ketsam-chi buni? Narxini aytib bersang. Yilichi. 2009 da 5000 kamini qilib berishyapti. Qo'qon mashina bozorida ma'lumot turini bilib qo'yasizlar. Endi telefon nomer qo'yishmayapti. Endi bu ham bitta xalqqa ma'lumotda. Bu yili qanaqa mashina Qo'qonda qancha bo'layotgan? Charchimaydilar. Bunga savdo ketyapti ekan o'sha. Bunga savdo ketyapti ekanlar. Xo'p, oppoqdan bor ekan. Aka, qo'shib bersak bo'ladimi buni? Assalomu alaykum. Yuchga qo'shib bersak bo'ladimi? Nechi yili? 2008. Bo'ldi, oldin bitta bosib qo'ysangiz olmayman aka sizni. Mashinadan olamiz faqat. Kapotni bosib qo'yinchi oldini. 2008-yilda ishlab chiqarilgan oppoq svetidan bo'lyapti, hurmatli yurtdoshlar bunisi. Ana. Sons motor, lyuks konditsioner, 100 tali gazi bor mashinamizda, rollari gidravlika. 2008-yilda ishkandi, polni padralikda yaxshi holatda. Xo'p, aka, nimasi ishlaydimi? Konditsioner ishlaydimi bunda? Aka, mashinangizni olaman, sizni olmayman, jon aka. Maqsad mashinani suyumka qilish u egasini emas. Probegimiz qancha? 470 ming bosib o'tgan masofasi bor. Akalar, ishlamaydigan joyi yo'q, uka, hamma yo'g'i ishlaydi deyishyapti. Linoning sinchi qo'l hammasi joy-joyida. Maytafo ishlab ketyapti. Mana salomlar. Nech pulingiz narxini? 5000. Kami bor. 5000 qo'yishdi, kamini qilib berishyapti. Mana. Polni shumka ichilari. Zapaskaya balonlari bor diske, 100 tali kilometrdan gazi ham bor. Kurishlari ham joy-joyida. Gap yo'q. 5000 kamini qilib beryapsiz. Nech pulga bermaysiz aka buni? Meninga emas, bolalarga 4650 ga beraman. 4650 ga bermaysiz.
Variant bank. Xabiras. Qanch pul borga beryapsiz aka nasiyaga? 2000 pul borga beryapsiz. Agar 2000 dollar pul borga nasiyaga bank qo'shmasan aka bunda? Bank qo'shmasa o'zaro kelishi nasiyaga savdosi bor. Nomer aytib qo'y aka. 90-li. 001-47-48 telefon raqamlariga telefon qildim. Xayrli mashinasiz o'zi bu? Bog'dod mashinasi gapdi. Savdo olaversa. Qo'shib ketaymi aka buni? Shart emas. Narxichi buni qanchaga bilib ketay? 4000. Yili? 2009 4716 motor. Akalar, narxlar nima bo'ldi? Ko'tarib ketadigan Qo'qon mashina bozorida. Kundan-kunga o'xshayapti narxlar. Assalomu alaykum. Sizdan aka mashina? Qo'shsak bo'ladimi YouTube'ga? Nechidan yili? Xo'p akalar, navbatdagisini yil 2014 bo'lyapti Qo'qon mashina bozoridan. Mana sizlarga keyingisi akalar, oppoq svetda 2014. Qayerdagi mashina bu aka? Bog'dodning mashinasi. Kraskasi bormidi? O'ng tomon orqa eshigida kraskasi bor ekan, o'ng tomon orqa eshigida. Probegimiz qancha bunda? 213 ming. Ko'rsatib turing. Hozir 213 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor ekan. Salonlari. Xo'p, akalar, probeglari 213 ming deb aytib o'tishdi. Kalta o'zidan aka? Boshla xalasmi, ha? Xo'p, akalar, 214 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor ekan. Ko'rsatib ham qo'yapmiz. Xo'p. Na, endi puliklari bor, kinolim qilmagan, signacha bo'l, hammasi joy-joyda. Xayrli mashinasi egandingiz? Bog'dod mashinasi. Registratorlarni qo'yib qo'yishgan, oldirgi kamera ishlaydi, aka. Yaxshi. Xo'p, shunkalar yo'q, tayyorlikka joy-joyda. Hamda mana ruxsatnoma ko'rinishi, talonlarimiz yaxshi holatda. Hadavoy motor korobka qanaqa, aka? Zo'r, rasxod yo'q deyishyapti. Mana shunkalari, zapaska balon bor, diskaf bilan birgalikda. 100 talik temir meten gaz baloni bor. Nech pul deyapsiz buni? 5700 baho aytyapsiz, o'tib beramiz aka. 2013 degandingiz buni? 14. 2014 5700 ga amriq beryapsiz. Kraskasi? Bitta mash o'ng tomon orqa eshigida. Qolgan joylari bitta mash kraskasi bor ekan, qolgan joylari toza bitta eshigida bor. 5700 qancha bermadingiz aka buni sotmaganingiz? 5000 qilishdi aka. 5000 ga bermadingiz. Variant bank? Yo'q, naqd pul qilish. Ishlagan faqat. Yaxshi, nomer aytib qo'ying. 91. 91. 699. 63330 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchangiz savdo bersin aka. Hurmatli yurtdoshlar, mana shu yerda sizlar bilan xayrlashib qolyapti kunlar Muhammad Ali Aliyevskiy marvini. Qo'qon mashina bozoridan kelar qo'limizdagi necha Nexia 1-2lardan suyumkalarini qildik. Like, podpiska bosib qo'yasizlar degan umiddaman. O'ylaymanki, sizlarga foydali, manfaatli video bo'ldi. Egalar uka, videoga omad sizga qilmasa ham sizlar uchun mashinaning narxi bilan yillar bilib ketdik. Sog' bo'lasiz, aka, xolos.